자, 오늘은 엑셀을 배워보도록 하죠. Bugün sizlerle Excel tools'u öğrenemiz. 자, 엑셀 맨 처음에 실행시키면은 이러한 화면이 나오죠. Birinchi Excel'ni ochganimizda mana shu oynadagi ko'rinish paydo bo'ladi. 자, 엑셀에서 맨 처음에 있는 얘를 실행시켜보죠. Demak, Excel'dagi birinchi sahifani shu usulda ochamiz. 자, 기본적으로 MS 워드, 파워포인트, 엑셀 다 비슷비슷하게 생겼죠. Asosiy qismida demak Word, MS Word ham, PowerPoint, Excel ham bir-biriga o'xshash bo'ladi. 자, 다른 점은 여기가 이렇게 셀로 표시가 되어 있다는 것이죠. Farqli tomoni shundaki, bizda Excelda faqat katakchalardan iborat bo'ladi. 자, 맨 위에 여기 있는 부분, 얘네들은 빠른 실행 도구 모음들이죠. Eng tepada turgan qismi bu tezkor kirish asboblari paneli bo'ladi. 그래서 파워포인트, MS 워드처럼 얘네들을 자주 쓰는 것들을 모아놓고 사용을 하면 되겠죠. Va MS Word yoki PowerPoint kabi o'zimiz ko'p foydalangan fayllar nomlarini o'shaga qo'yib olishimiz mumkin bo'ladi. 자, 여기에는 제목이 나와 있어요. Mana bu qismida demak fayl nomi ko'rsatilgan. 지금 현재는 제목을 입력을 안 했기 때문에 제목 없이 나오고 있고요. Hozirda demak faylimiz nomi bo'lmagani uchun fayl nomi chiqmayapti. 그 다음에 역시 똑같이 리본 메뉴 표시를 해주는 단추가 있죠. Va undan tashqari o'sha tasma menyusini ko'rsatadigan tugma turibdi. 역시 얘를 눌러주면은 Uni bosganimizda 나타났다가 demak tasma menyumiz paydo bo'ladi yoki yo'q bo'lishi mumkin bo'ladi. 이렇게 사용 Mana 가능하고요. shu usulda foydalanamiz. 그 다음에 역시 파일 탭이죠. Undan keyingisi file tab. 파일 탭에서 저장하고 인쇄하고 이러한 내용들이 있어요. File tabda demak o'zimizga kerakli bo'lgan sahifani qiladigan va yoki bo'lmasa ochadigan yoki pechat qiladigan fayllar komanda nomlari bor. 자, 다시 뒤로 가서 Orqaga qaytamiz. 그 다음에 역시 메뉴들이 있는 탭들이 나와 있죠. Va tepada tab turibdi, menyular bor tab. 여기에서 본인이 원하는 삽입이라든지 데이터, 수식 이런 것들이 있어요. Va bu yerda o'zimiz xohlagan, biz uchun kerakli bo'lgan insert yoki vstavka ruschasiga menyular bor. 그 다음에 이제 얘네들은 리본 메뉴들이죠. Bularning hammasini biz tasma menyusi deb ataymiz. 익숙하죠? Demak, moslashib qolamiz sekin-asta. Ancha. MS 워드나 파워포인트 비슷한데 조금은 다르죠. Demak, MS Word ham, PowerPoint ham bir-biriga o'xshash, ozginagina farq bor xolos. 그리고 7번 여기는 리본 셀의 이름 상자예요. Mana bu qismida, 7-qismida bizda demak katakchani nomi turibdi. 자, 여기는 열들이 나와 있어요. 열. Bu tomonda demak ustunlar bo'ladigan bo'lsa, 열들에 대한 머리 이름들이에요. 열 이름. demak ustunlarning nomi turibdi bu yerda. 여기는 행들에 대한 이름들이죠. Bu yerda esa qatorlarning nomi turibdi. 그래서 L8번이죠, 얘가. Shuning uchun hozirgi turgan katakchamiz L8 deb nomlanadi. 그렇기 때문에 여기에 L8이라고 나와 있어요. Shuning uchun o'sha katakchamizda katakcha nomi L8 deb paydo bo'lyapti. 그리고 여기는 D3이 되어 있는 거죠. Ana endi bu yerni bosadigan bo'lsak D3 paydo bo'lyapti nomi. 그래서 여기에는 이렇게 이름들이 만들어져요. Demak, bu yerda katakchaning nomi paydo bo'ladi. 자, 또는 여기를 이만큼을 C4에서 G4까지 블럭을 지정을 했어요. Aytaylik, bu yerda S4dan G4gacha belgilab olgan bo'lsak, 그러면은 얘네들에 대해서 예를 들어서 타이틀이라고 하는 이름을 만들어줘요. ana endi mana shu katakchalarga umumiy qilib title deb turib nom qo'yishimiz mumkin bo'ladi. 그러면은 C4에서부터 G4까지 이만큼 셀은 이만큼은 타이틀이라는 것이 돼요. Demak, hozirgi belgilab olganimiz S4dan boshlab G4gacha bo'lgan qismi nomi title deb nomlanadi. 이것은 나중에 설명을 하겠지만은 이만큼을 지정을 해놓고 하면은 나중에 우리가
사용을 할 때 참 편리하게 사용을 할 수가 있어요. Va bu haqda keyinroq batafsil tushuntiramiz, lekin shunday qilib belgilab olingan qo'yib olganimiz biz foydalanganimizda osonroq bo'lishiga sabab bo'ladi. 그리고 여기가 있네요. 얘네들은 뭐 작성했던 것을 금방 작성했던 것을 취소를 한다라든지 입력한다라든지 함수를 삽입을 하는 그러한 단추들이에요. Ana endi bu 8-qismida turganlar, birinchisi demak bekor qilish tugmasi, yozgan narsamizni bekor qilish, kiritganimizda yoki kiritish yoki bo'lmasa funksiyani qo'shish amallari bajariladi. 자, 그리고 여기에는 수식을 표시를 하는 곳이에요. Bu qismi esa formulani o'rni bo'ladi, formulani shu yerga kiritiladi. 여기에다가 입력을 하게 되면은 Bu yerga agar kiritadigan bo'lsak, 2, 6이라고 하는 이곳에 입력이 되는 거죠. aytaylik, bu yerda Y6 joyiga kiritildi. 그래서 B3이라고 하는 이곳에다가 이렇게 입력을 하든지 Va B3ga ham miqdorni kiritdik, qiymatni. 여기 수식 표시줄 여기에다가 입력을 하든지 하면은 돼요. Demak, biz formula o'rniga yoki bo'lmasa kitakchani o'ziga to'g'ridan to'g'ri ma'lumotlarni, datalarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. 그리고 자, 이곳을 바로 우리가 워크시트라고 그래요. Mana shu joyni biz worksheet deb ataymiz, demak ish sahifasi. 그래서 우리가 작업을 하는 공간이 바로 이 공간이 워크시트 부분이 되겠어요. Biz ishlayotgan, faoliyat yuritayotgan qismimiz demak ish sahifasi, worksheet deb ataladi. 자, 그 다음에 지금 여기에 화살표가 나와 있는데 이게 지금 활성화가 안 되어 있죠. Bu yerda hozir ko'rib turganlardek strelkalar bor, lekin bosilmayapti. 이것은 여기 시트 탭이 있는데 이 시트 탭이 여러 개일 경우에 이동을 하는 거예요. Bu yerda list degan turibdi, ya'ni sheet sahifalar ko'p bo'lgan holatdagina ishlaydi bular. 자, 화면을 좀 줄여볼게요. Endi ekranni kichaytirib ko'ramiz biroz. 자, 여기에서 시트를 여러 개를 이렇게 만들어 놓으니까 앞에 시트가 없어졌죠. Ana endi bu yerga bir necha listlarni, sheetlarni qo'shgan edik. Oldidagi sahifamiz yo'qolib qoldi. 그래서 시트 3번만 나와 있는데 얘를 이동을 하면은 2번, 1번 이렇게 나오죠. Ana endi hozir bizga faqat 3-list ko'rinib turgan edi. Strelka bilan demak qolganlarni ham ko'rinadigan qilib oldik. 역시 이렇게 이동을 할 수가 있게 되어 있죠. Mana shu usulda o'zgartirib olishimiz mumkin bo'ladi. 그리고 여기 이 플러스 표시는 이것은 시트를 더 만들어 주는 거예요. Bu yerda plus tugmasi demak yana qo'shimcha sahifa qo'shish uchun ishlatiladi. 그리고 화면을 보는 단추들이죠. Va bu yerda ekranni, oynani ko'rish tugmalari. 어떻게 시트를 볼 것이냐 Sahifani qaysi usulda ko'rishni belgilab olishimiz mumkin bo'ladi. 이렇게 나타나고 있어요. Mana shu usulda paydo bo'ladi. 그리고 뭐 얘네들은 크기를 조절하는 거죠. Va buni bilasizlar, demak zoom deyiladi, kattalashtirib, kichiklatib ko'rsatadi. 그래서 여러분이 보기 좋게 만들어 놓으면 돼요. Demak o'ziga qulay holda keltirib olishingiz mumkin bo'ladi. 물론 얘를 잡고 이렇게 슬라이드 바를 움직여도 되고 Agar xohlasak bu sichqoncha bilan ushlab turgan holatda slayd barni siljitish mumkin bo'ladi, yaqinlashtirish yoki uzoqlashtirish maqsadida. 화면이 너무 크니까 좀 줄여보죠. Biroz kichaytirib olamiz o'zimizga moslab. 그래서 중요한 것은 우리가 파워포인트를 작업을 할 때는 어떤 도형 사각형이라든지 그러한 도형을 입력을 해서 작업을 했다라면은 엑셀에서는 이런 셀 단위로 해서 모든 게 작업이 이루어진다라는 거예요. Bu yerda muhim narsa shundan iboratki, biz PowerPoint bilan shug'ullangan paytimizda asosan shakllar bilan shug'ullandik. Bizga berilgan shaklga berilgan ma'lumotlarni kiritish yo'li bilan. Bu yerda Excelda esa ana shu shakllarning o'rniga faqat katakchalar bo'ladi. Shunisi muhim bo'ladi. 자, 그리고 이제는 그것만 뭐 염두에 두면은 나머지는 전부 다
뭐 크게 어려움이 없을 거예요. Faqat shu narsani tushunolgan bo'lsak, qolgani unchalik qiyin bo'lmaydi. 자, 파일 탭에서 옵션, Biz bu yerda file tabdan optionga kiramizda. 파일 탭에서 Option. 옵션 Jimmy 있습니다. 이건가요? 네. 옵션 여기서 일반 범주에서 Va bu yerda optionda kirganimizdan keyin general bu yerda общий. 새 통합 문서 만들기. Demak, yangi worksheetlar, workbooklar tayyorlagan paytda 그게 어디 있나? 1번 general when creating new use this as default. 여기 있습니다. 다음을 기본 글꼴로 사용이네. Demak, quyidagini yangi sahifalar uchun ishlating deyapti. 그래서 Size. 이거야. 네. 다 얘네들 중에서 여러분들이 기본적으로 사용할 글꼴을 입력을 하는 거예요. Demak, bu yerga o'zimiz odatda ko'proq foydalanadigan nima shriftni tanlab olishimiz mumkin bo'ladi. 그래서 많은 글씨체들이 있죠. Juda ko'p turlari bor bu yerda. 그래서 여러분들이 한번 얘네를 지정을 해주면은 따로 바꾸지 않는 한은 계속 이 글씨로 지정이 돼요. Bu degani bu yerda biz bir marta o'zgartirib qo'yadigan bo'lsak, keyin har safar o'zgartirmasdan ana shu usulda kirishimiz mumkin bo'ladi. 뭐라고 써요? 시리프트 Shrift. 텍스타. 네. 시리프트 텍스트라는 건가요? Ya bu yerda shrift text deyapti. Demak, tekstimizda shriftda 뭐 어떤 글씨체가 좋을까? 보통 우리 아리알. Arial. 보통은 얘로 많이 사용을 하죠. ko'proq Arial foydalanadi bizda. 그리고 얘네들 보면은 기본적으로 11포인트가 글자 크기가 11포인트로 되어 있어요. Va odatiy ko'proq foydalangan 11-chi demak razmer turibdi. 여러분들이 더 크게 지정을 할 수도 있어요. Kattaroq qilib belgilashingiz mumkin albatta. 그리고 포함할 이건 뭔가요? 이거는 보통 종이 러시아어나 모르겠네 뭔가 어쨌든 그리고 얘는 지금 시트에다가 하나만 만들어 놓을 건가 몇 개를 만들어 놓을 건가 하는 거죠 기본적으로. demak odatiy holatda nechta listdan foydalanasiz degan savol bo'lyapti. Uni ham belgilab olishimiz mumkin bo'ladi. 자 우리가 맨 처음에 엑셀을 열었을 때 여기가 하나만 만들어져 있는데 내가 지금 두 개를 더 만드는 거죠. Ana endi birinchi marta Excelni ochgan paytimizda bizda bitta list turgan edi. Ana endi u ikkitaga ko'paydi. 자 처음에 이렇게 만들어진 이유는 여기 옵션에서 하나로 지정이 되어 있기 때문에 그래요. Chunki biz Excelni ochgan paytimizda demak faylda optionsda yangi sahifa ochganda bitta sahifa turishi belgilangan ekan. 얘를 기본으로 3개로 만들어 보죠. demak odatiyga 3taga ko'paytirib qo'ydik. 3개로 만들어 놓으면은 자 기본적으로 3개의 시트가 만들어지면서 만들어졌어요 이렇게. Ana endi yangi qaytadan ochganimizda 3ta sahifa bilan ochildi. 그래서 많은 시트를 작업을 하는 사람들은 이렇게 기본적으로 만들어지는 것을 여러 개로 지정을 해놓고 하면은 좀 더 편리하겠죠. Demak ko'p listdan foydalanganlar demak o'sha optionsdan ko'pgina listlarni belgilab qo'ysa har safar qayta qo'shib yurmaydi. 자 그리고 이번에는 저장 범주가 뭔가요? Mana bu 저장. yerda demak saqlanib qilish 저장 여기서 자동 복구 정보 저장 간격이 있죠. bu yerda avto saqlanib qilish ya'ni avtomatik ravishda saqlanib qilishni aytib o'tyapti bu yerda. 이것은 10분 정도 지나면 10분이 지나면은 자동으로 일단은 백업을 한 번씩 한다라는 거, 저장을 한다라는 거예요. Bu yerda aytilayotgan narsa demak har 10 daqiqada o'zi avtomatik ravishda saqlanib qilib saqlab qoladi degan ma'noni anglatyapti.
그래서 저장을 하지 않았는데 갑자기 컴퓨터가 전원이 꺼졌다. 이랬을 경우에는 저장된 것이 전부 날아가겠죠. Bu degani agar biz ishlayotgan paytimizda qo'rqisdan kompyuter o'chib qoladigan bo'lsa yoki svet o'chib qoladigan bo'lsa biz yozgan ma'lumotimiz kiritilmay qolishi mumkin bo'ladi. 자, 우리 컴퓨터는 휘발성 메모리이기 때문에 저장을 하다가 아니, 작업을 하다가 저장하지 않고 컴퓨터가 꺼지면은 전부 다 데이터가 지워져 버리죠. Bu degani biz kompyuterimiz vaqtincha xotira bilan ishlaganligi uchun biz saqlab qo'ymagan xotiradagi narsalarimiz o'chgandan keyin qayta tiklab bo'lmaydi. 그것은 지금 현재 우리 화면 나와 있는 것들은 램이라는 곳에 저장이 되어 있어서 그래요. Chunki biz hozir ko'rib turgan narsalarimiz demak RAMda saqlanib qoladi, RAMda saqlanib qoladi. 그래서 램은 랜덤 액세스 메모리. 그래서 얘네들은 전원이 꺼지면 싹 지워진다고 그랬죠. Yana sizlarga avval aytib o'tgan edik, random access memory RAM bo'ladigan bo'lsa, u svet o'chgandan keyin yoki tok uzilgandan keyin o'chib ketib qoladi degan ma'noni anglatadi. 그래서 얘네들이 다시 비휘발성 메모리인 보조 기억 장치에다가 우리가 저장을 해 놓는 거예요. Demak shuning uchun biz ishlayotgan paytimizda o'sha fayllarimizni vaqtinchalik emas, demak doimiy xotiraga o'tkazib yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 그래서 저장하지 않았을 경우에 지워지는 것을 방지하기 위해서 얘네들을 10분으로 해 놓으면은 10분 동안 저장이 하지 않았어도 10분 전은 저장이 임시 파일로 만들어져요. Shuning uchun bu yerda aytilayotgan narsa shundan iboratki, agar biz o'zimiz saqlanib qilmasdan saqlab qo'ymasak ham har 10 daqiqada o'sha shu programma yozilgan kiritilgan ma'lumotlarni saqlab turadi degan ma'noni anglatadi. 자, 이것은 엑셀만 있는 게 아니라 파워포인트와 MS 워드에도 다 있어요. Bular faqatgina Excelda emas, MS Wordda ham, PowerPointda ham mavjud. 그래서 컴퓨터가 혹시라도 자주 꺼지거나 정전이 자주 되는 그러한 상황이라면 이 간격을 더 줄여주면 되겠죠. Demak bizda agar kompyuter o'chib qolishi ehtimoli yoki svet o'chib qolishi ehtimoli katta bo'ladigan bo'lsa, bu daqiqani kamaytirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. 이것을 너무 자주 해놓으면은 컴퓨터 얘네들이 자동으로 저장되는 동안에 작업이 좀 안 될 수도 있어요. Ana endi buni juda ham tez muddatga qo'yadigan bo'lsak, oz muddatga qo'yadigan bo'lsak, har safar kompyuter saqlanib qilayotgan paytida unchalik tez yaxshi ishlamasligi mumkin bo'ladi. 그래서 자주 컴퓨터가 꺼지지 않는다라면은 이 간격을 적게 할 필요 없고 좀 시간을 많이 늘려놔도 상관은 없어요. Shuning uchun agar kompyuterimiz o'chib qolishi ehtimoli kam bo'ladigan bo'lsa, bu muddatni uzoqroqqa qo'yishimiz mumkin. 그다음에 고급이 어떤 건가요? Va undan tashqari advanced ya'ni qo'shimcha ma'lumotlar. 자, 얘는 지금 위, 아래, 뭐 왼쪽, 오른쪽이죠. 네. 예. 얘네들은 지금 보면은 자, 우리가 지금 H9에다가 셀을 지정을 했어요. Aytaylik, hozir ko'rib turganimiz bizni katakchamiz H9da H9 turibdi. 그래서 엔터를 치면은 밑으로 내려가게 돼 있죠. Enterni bosadigan bo'lsak, demak u pastga tushib ketyapti. Nima bir? 그런데 여기에서 Lekin biz bu yerdan optionsga kirib advanced ya'ni дополнительныйdan 얘인가요? 오른쪽? 네, 오른쪽. 네. 오른쪽으로 해 놓으면은 o'ng tomonni belgilab qo'yadigan bo'lsak, 엔터를 치면은 바로 오른쪽으로 넘어가죠. demak enterni bosganimizda o'ng tomonga yuradi. 자, 이거 엔터를 치고 있는 거예요, 지금. Ana endi hozir biz enterni bosib ko'ryapmiz. 물론 방향키로 이동이 돼요. Va albatta demak strelkalar bilan ham yurishi mumkin. 그래서 오른쪽으로 글을 많이 쓰는 사람이라면은 얘네들을 오른쪽으로 지정을 해주면 편하겠죠. Demak o'ng tomonga ko'proq yozadigan sohalar bo'lgan bo'lsa, uni o'ng tomonga qilib qo'yish mumkin bo'ladi. 자, 왼쪽, 위, 뭐 본인이 설정할 수 있고요. Demak o'zimiz xohlagandek tepaga yoki chapga deb ham belgilashimiz mumkin. 나는 아래로 많이 쓰기 때문에 아래로 지정을 할 거예요. Demak biz ko'proq pastda foydalanganimiz uchun pastga yozishni belgilab qo'ydik. 그리고 리본 메뉴에 있고 빠른 거 설명을 했죠. Bu yerda ribbon demak tasma menyusi haqida gaplashdik. 자, 이 엑셀에서는 입력을 하는 것들이 데이터 입력하는 것들이 여러 가지가 있어요.
Bu yerda demak Excel'da ma'lumotlarni, datalarni kiritishda har xil usullari bor 자, 먼저 텍스트의 형태가 있어요. va birinchisi bu yerda aytib o'tishimiz kerak bo'lgan tekst usuli. 텍스트로는 자, 이게 텍스트죠. Mana shu tekst bo'ldi, misol uchun. 또는 이게 Mana 텍스트예요. bu ham tekst 그리고 기호들이 있어요. va undan tashqari belgilar bor. 기호, 아이고 우즈베거라서 내가, 아이 러시아어라서 더 모르겠네. 기호가 여기 insert. 인서트에 가서 예를 insertga 보니까 kirib simbolga kiradigan bo'lsak, vstavkadan simbolga kiradigan bo'lsak, 자, 이러한 기호들을 입력을 할 수가 mana shu 있죠. usuldagi belgilarni qo'yishingiz mumkin bo'ladi. 또는 이게 지금 한글이 안 되죠. Bunda kalitish yozilmayapti. 한글이 없네. 자, 기호를 이렇게 기호들을 입력을 할 수가 있고요. Shunday belgilarni ham kiritish mumkin bo'ladi. 그다음에 이게 한글 버전이 아니기 때문에 한글이 입력이 안 됐기 때문에 한자로 바꿀 수가 없네요. Bu yerda kaliticha bo'lmaganligi uchun demak hanjaga o'zgartirishingiz mumkin emas ekan. 그래서 한자도 원래는 입력이 가능해요. O'zi aslida o'sha hanja demak Xitoy ideograflari ham kiritilishi mumkin. 자, 그 다음에 2021 여기까지는 이거는 숫자죠. Ana endi bu yerda 2021 demak 2021 bu yergacha raqam bo'ladi. 숫자인데 여기에다가 숫자에다가 Bu yerda raqamga 글자를 입력을 demak 해주면은 tekstni ham qo'shish mumkin bo'ladi. 얘네들은 글자로 인식을 해요. Buni tekst sifatida ko'radi. 자, 무슨 얘기인가는 이따가 다시 설명을 할게요. Bu nima deganligini sal turib tushuntiramiz yana. 그 다음에 아스테리스크 따옴표 Apostrof bilan yozilgan bo'lsak, 여기다가 1920 131 자, 이렇게 입력을 했어요. mana shu usulda kiritdik ma'lumotni. 자, 얘는 우리가 보기에는 지금 숫자로 보이지만은 얘는 문자예요. Ana endi bizni ko'zimizga bu raqam bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin aslida bu tekst bo'ladi. 자, 여기 밑에다가 숫자를 입력을 해볼 거예요. Buni pastiga raqam kiritib ko'ramiz. 1, 2, 3. 1 2 3 ni kiritdik. 자, 숫자를 입력을 했더니 글씨가 오른쪽으로 갔죠. Hozir raqamni kiritgan edik, raqamimiz demak o'ng tomonga ketdi. 자, 숫자와 문자, 글자, 텍스트의 차이는 이게 있어요. Bu yerda demak raqamlar va tekstning farqi shundaki, 텍스트는 왼쪽 정렬이에요, 기본적으로. tekstlarimiz odatda chap tomonga tekstlanadi. 그래서 왼쪽에 글씨가 써졌어요. Shuning uchun so'zlarimiz demak chap tomonga yozildi. 그리고 숫자는 오른쪽에 써졌어요. Raqamlar esa o'ng tomonda paydo bo'ldi. 또 2021 오늘이 5월 5일이네요. Yoki bo'lmasa bugungi sanani kiritdik, 2021-yil 5-may. 오른쪽으로 갔죠. o'ng tomonga ketdi. 5월 5일은 한국에서는 어린이날이에요. 5-may Koreyada bolalar kuni hisoblanadi. 그래서 오늘 우리 어린애들은 한국 어린애들은 다 선물을 받고 집에서 쉬고 있어요. Shuning uchun hozirda bizda Koreyada demoqchi, demak bolalar uyda dam olib sovg'alar olishadi. 장난감 엄청나게 많이 사갔죠. Juda ko'p o'yinchoqlar olishadi. 자, 어쨌든 날짜를 입력을 했는데 얘도 숫자로
표시가 되면서 오른쪽으로 나타났죠. demak bu yerda biz sanani kiritgan bo'lsak ham uni tekst emas, demak son raqam sifatida ko'rib o'ng tomonga joyladi. 자, 그리고 시간이 있죠. Va undan tashqari vaqt bor. 13시 콜론 Demak 13 55분 55 daqiqa 콜론 va 2 nuqtadan keyin 21초. 21 soniya deb aytadigan bo'lsak, 자, 얘네들은 전부 다 숫자로 표시가 되는 거죠. bular ham hammasi raqam sifatida ko'rindi. 여기서 지금 숫자와 텍스트를 구분하는 이유가 있어요. Bu yerda biz tekst bilan raqamni ajratib olganimizda demak sababi bor. 우리가 이제 함수를 사용을 하는데 그 함수에서 텍스트일 때와 숫자일 때 함수가 조금 다를 수 있어요. Biz agar bu yerda funksiyalarni formula ishlatadigan bo'lsak, ularimiz demak raqam bo'lgan holatda yoki tekst bo'lgan holatda anchagina farq qiladi. 그래서 텍스트인가 숫자인가를 구분할 필요가 있어요. Shuning uchun biz raqam yoki tekstligini ajratib olishimiz kerak bo'ladi. 자, 여기는 지금 1920, 131, 101 여기는 표시는 지금 숫자 없이 표시가 되어 있죠. 문자 없이 표시가 되고 있죠. Bu yerda ko'radigan bo'lsak, mana shu raqamimiz 19 ga bilan boshlangan raqamimiz, demak tekst yo'q raqamga o'xshab ko'rinyapti. 하지만은 맨 앞에 여기 보면은 따옴표를 뭐라고 하지? Apostrof. 아포스트로피를 써주면은 이 아포스트로피는 여기에 표시가 안 되면서 나타나요. Endi bu yerga demak apostrof qo'shib yozganligimiz uchun uni tekst sifatida ko'ryapti. 자, 여기에는 나타났지만은 여기에는 없어요. Demak formulalar joyida ko'rilgan bo'lsa ham katakchada ko'rinmayapti. Apostrofimiz 자, 안 나타났죠. ko'rinmayapti, ko'ryapsizlar. 자, 만약에 여기에서 얘네들을 수정을 하려고 들어가 버리면 다 지워져 버려요. Endi buni to'g'rilamoqchi bo'lib kiritadigan bo'lsak, hammasi uchib ketadi. 그래서 여기에서 지우기 위해서는 수정을 하기 위해서는 F2 키를 눌러줘요. Demak, bu yerda to'g'rilash uchun, sozlashlik uchun F2 tugmasini bosib sozlashimiz kerak bo'ladi. 그래서 F2 키를 눌러서 얘를 방향키로 수정할 곳을 찾아서 수정하면 돼요. Demak, bu yerda F2 tugmasini bosganimizdan keyin o'zimiz sozlamoqchi, o'zgartirmoqchi bo'lgan joyimizni o'zgartirsak bo'ladi. 아니면은 여기 맨 위에 있는 여기 수식 표시줄이 있었죠. Yoki bo'lmasa, bu yerdagi formula joyidan 수식 표시줄로 가서 직접 여기에서 수정을 할 수도 있어요. o'sha joyda ham o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. 자, 이번에는 셀을 선택을 해보죠. Endi katakchalarni tanlash. 자, 우리 파워포인트 MS 워드에서도 배웠었던 거 있죠. 드래그. Demak, drag qilishni PowerPointda ham, Wordda ham o'rgangan edik. 마우스로 드래그를 하는 방법 Demak, sichqoncha bilan drag qilib tortish usuli 또는 yoki bo'lmasa D2를 선택을 하고 D2ni tanlagan holda, Shift를 누른 상황에서 Shiftni bosgan holda D10을 눌러보세요. D10ni bosib ko'ring. D10을 누르니까 이만큼 선택이 Demak, 됐죠. oraliq hammasi tanlanib qoladi. 자, 우리가 Shift를 누르고 마우스 클릭을 해주면은 연속된 상황에 있는 것들을 선택을 해준다고 그랬었죠. Sizlarga aytib o'tgan edik, demak Shiftni bosgan holda keyingisini bosadigan bo'lsa, ketma-ketlikda kelganlarni tanlaydi deb aytgan edik. 그러면은 떨어져 있는 것을 선택을 할 때는 뭘 눌러줘야죠? Demak, alohida turgan datalarni tanlaganimizda nimani bosishimiz kerak edi? 컨트롤을 눌렀어요. Kontrolni bosardik. 그래서 D2를 누르고 Demak, D2ni bosgan holda 컨트롤 kontrol bilan, 누른 상황에서 D10을 누르면은 demak kontrolni bosgan holatda D10ni bosadigan bo'lsak, 이렇게 두 개가 지금 선택이 됐죠. faqat ikkalasi tanlandi. 세 개, 네 개가 선택이 된 거예요. Endi buni to'rttasini tanlab oldik. 그래서 떨어져 있는 것을 선택을 할 때는 컨트롤 키를 누르고 클릭. Demak, alohida turganlarni tanlaganimizda kontrolni va klikni bosishimiz kerak bo'ladi.
요거 연속되어 있는 것을 선택을 하려면은 Shift하고 클릭 그러면 되죠. Agar ketma-ketligini tanlamoqchi bo'lgan bo'lsak, shift bilan klikni bosamiz. 자, 열 전체를 선택을 해볼까요? Agar to'liq ustunni tanlaydigan bo'lsak, 자, 여기가 열이라고 그랬어요. sizlarga aytib o'tgandik, bu yerda ustun deb. 자, 열 선택도 Shift를 누르고 역시 A를 눌러주니까 A 열 전체가 다 이만큼이 선택이 됐죠. Ana endi A'ni demak bosgan edik, A ustunni bosgan edik. A ustunning barchasi tanlanib qoldi. E를 누르는데 E를 컨트롤 누르고 E를 누르면은 어떻게 될까요? Agar kontrol bilan birga I'ni bosadigan bo'lsak nima bo'ladi? A 열과 E 열이 선택이 A 됐죠. ustun bilan E ustun tanlanib qoldi. 자, 이번에는 Shift를 누르고 I를 누르면 어떻게 될까요? Agar shift bilan I'ni bosadigan bo'lsak nima bo'ladi? 자, Shift니까는 연속적으로 선택이 됐죠. Shift bilan bosganligi uchun demak ketma-ketlik hammasi tanlandi. 그다음에 Keyingisi 행도 마찬가지예요. qatorlar ham xuddi shunday. 사행을 누르고 Shift를 누르고 다시. 자, 내가 뭘 누르고 클릭을 했을까요? Ana endi hozir ko'rgan holatimizda qaysini bosib klik qildik? 컨트롤을 누른 거죠. Kontrolni bosdik, to'g'ri. 또 컨트롤. Va yana kontrol bilan bosyapmiz. 자, 이번에는 Ana endi bu safar Shift죠. shiftni bosdik. 이렇게 선택이 돼요. Mana shu usulda tanlab olinadi. 자, 그다음에는 여기 보니까는 여기 열과 행이 만나는 여기 부분이 있죠. Ana endi bu yerda qaraydigan bo'lsak, ustunlar bilan qatorlarni uchrashadigan joyi bor. 얘를 누르면은 Ana uni bosadigan bo'lsak, 시트 전체가 선택이 돼요. butun sahifamiz tanlanadi. 그래서 뭐 얘가 어디까지가 있든지 간에 얘네들은 지금 끝이 없어요. Buni demak tugashi bo'lmaydi, oxirigacha bo'lmaydi. 끝이 없는 건 아니지만은 되게 많아요. Demak juda ko'p sahifa, juda ko'p taktakchi bo'ladi. 밑으로도 Va pastga ham xuddi shunday. 이게 1000개가 넘어가요. Demak 1000 dan oshiq bo'ladi. 1000이 아니라 4000인가? 아무튼 겁나게 많아요. Ya'ni ko'p bo'ladi demoqchimiz. 그래서 얘네들 전체를 선택할 때는 여기 삼각형 부분을 눌러주면 돼요. Umumiy sahifani tanlamoqchi bo'lganimizda ana shu uch burchakni tanlasak bo'ldi. 자, 우리 복사가 단축키 뭐였죠? Sizlar bilan demak kopiya qilish, nusxa ko'chirish qaysi edi? 컨트롤 C. Ctrl C edi. 자, 1, 2, 3을 컨트롤 C. Ctrl C bilan 1 2 3ni tanlab oldik. 컨트롤 뭐가 붙여넣기였죠? Va qo'yish uchun nimani qo'yardik? Nusxa qo'yish uchun 컨트롤 Ctrl V V. edi. 이게 컨트롤 V예요. Mana shu usulda ko'chirib nusxa qo'yardik. 자, 그다음에 이동이 있어요. 이동. Undan tashqari demak joyini o'zgartirish bor. 아, 그 전에 복사 얘를 누르고 자, 1, 2, 3 얘를 선택을 했어요. Ana endi bu yerda 1 2 3ni tanlab oldikda. 얘를 누르고 얘를 복사로 할 거예요. Bundan nusxa olmoqchimiz. D7 이곳에다가 복사를 할 거예요. D7가 undan nusxa olamiz. 그러면은 얘를 마우스가 컨트롤을 누른 상황에서 보면은 자, 여러분들 보이나요? Kontrolni bosgan holatda mana shu usulda paydo bo'ladi. 플러스 표시가 나타났어요. Plus degan belgi paydo bo'ldi. 얘를 갖다가 이렇게 갖다 놓으면은 복사가 됐죠. Demak mana shu usulda tortib qo'ysak ham nusxa ko'chiriladi. 자, 다시 여기서 컨트롤을 누르고 Yana qaytaramiz. Kontrolni bosgan holatda 이렇게 사각형에다 이렇게 갖다 대니까 demak katashiga olib borsak 플러스가 나타나면 얘를 plus paydo bo'ldi va uni 이렇게 옮기면 tortib 돼요. ko'chirish mumkin bo'ladi. 그다음에 우리가 이동이 있어요. Undan 이동. tashqari demak joyini o'zgartirish bor ekan.
자, F7에 있는 애를 이동을 해볼게요. Ana endi F7 deganni o'zgartiramiz joyini. 자, 얘는 컨트롤 X죠. Bu yerda Ctrl Xni bosiladi 컨트롤 X를 가지고 H7에다가 붙여 넣을 거예요. va demak uni H7ga H7ga olib o'tamiz. 그래서 컨트롤 V를 Va 하니까 Ctrl V bilan bosamiz. F7에 있던 것이 H7로 이동이 됐죠. F7dagi ma'lumotimiz demak H7ga o'tdi. 자, 또는 얘를 클릭을 하고 마우스를 아까는 컨트롤 누르니까 플러스 표시로 바뀌었는데 그냥 Sal avval demak Ctrlni bosganimizda plus belgisi paydo bo'lgandi, lekin 그냥 마우스를 갖다 대니까 화살표가 4개가 나왔어요. shunchaki mishkani sichqonchani olib borsak ham 4 tomonga stilga paydo bo'ldi. 이때 얘를 잡고 마우스로 이동을 해주면은 Mana shu usulda ushlab sichqoncha bilan joyini o'zgartirishimiz mumkin. 이렇게 옮겨지는 Mana 거죠. shu usulda o'tkazamiz. 자, 이번에는 열 너비를 조정을 해볼까요? Ana endi sizlar bilan demak ustunlarning kengligini sozlashni o'rganamiz. 자, C로 갖다 대니까는 아래 화살표 표시가 됐어요. S ustunga olib borgan edik, demak stilkamiz pastga ko'rindi. 자, D하고 사이에다 갖다 댔더니 마우스 표시가 바뀌었죠. Ana endi S va D ustunlarni orasiga qo'ygan edik, sichqonchamizni ko'rinishi o'zgardi. 얘를 마우스 클릭을 한 다음에 Mishkani sichqonchani bosgan holatda 드래그를 drag 해주면은 qilsak, 넓이가 넓어졌어요. demak ustunimiz kengligi kengaydi. 자, 또는 C에다가 마우스 오른쪽 클릭. Yoki bo'lmasa S'ga sichqonchamizni o'ng tugmasini bosadigan bo'lsak, 여기에서 열 너비. bu yerda demak shirina statusda demak ustunning kengligi deb chiqyapti. 여기에서 크기를 Mana shu joyda demak kengligini 조절할 수도 있어요. belgilasak bo'ladi. 자, 역시 마찬가지로 행의 크기도 조절할 수 있어요. Xuddi shu usulda qatorlarning kengligini, balandligini ham 자, o'zgartirish mumkin. 10하고 11행 사이로 가니까 화살표가 또 마우스가 바뀌었죠. 10 va 11 qatorlar orasiga borgandik, sichqonchamiz ko'rinishi o'zgardi. 너는 왜 나오니? 여기를 잡고 늘려주면은 행의 크기가 바뀌죠. Sichqonchamizni bosgan holatda pastga tortadigan bo'lsak, qatorlarimizni balandligi o'zgardi. 또는 마우스 오른쪽 클릭, Yoki bo'lmasa yana sichqonchamizni o'ng tugmasini bosgan holda 행 높이 조절이죠. demak vysota stroki demak row heightni bosib belgilashimiz mumkin. 그래서 20부터 이만큼의 크기로 조절을 했어요. Mana shu usulda balandligini belgilab oldik. 자, 너무 빨리빨리 하나요? Tez ketyaptimi? 멈췄다가 다시 하면 되죠. Demak to'xtab ko'rib olishlar mumkin bo'ladi qayta. 너무 빨리 한다고 뭐라고 하지 말고. Demak tez o'tyapsizlar demanglar, to'xtatib ko'ringlar o'zinglar. 자, 우리 아까 특수기호 입력하는 거 아까 했었어요. Sizlar bilan sal avval demak simbollarni qo'yishni o'rgangan edik. 여기가 인서트인가요? 인서트에서 Insertda vstavkada demak 기호 simbol 그룹에서 bo'lyapti. 기호를 클릭을 해서 Simbolni bosgan holda 여기에서 뭐가 있냐? 기호태 뭐 여러 가지가 나오죠. turli xil demak fontlar chiqyapti bu yerda. 뭐라고 써 있나 모르겠네. 뭐 여튼 이거만 currency. 이건 이게 뭔 표시인가? Cent 말입니까? 센트야 이게? 모르겠습니다. 모르겠네. 원 있네 여기 원. 원 bor ekan bu yerda, 원 belgisi. 원 있고 유로화 있네요. Euro ham bor ekan. Demak pul birliklari bo'lyapti bular hammasi. 얘들은 뭔지 모르겠네. Demak biz bilmaydigan pul birliklari ham bor ekan bu yerda. 오메가 있네 오메가. Omega belgisi. 그래서 여러분들이 뭐 원하는 형태들을 얼마든지 찾아서 O'zimiz xohlagan belgilarni topib 문집도 있네. qo'yishimiz mumkin. Uy belgisi ekan bu yerda. 겁나게 많아요. Arabo. 알아보네요. Arabcha harflar. 이건 뭐예요? 그냥 그림인가? Ne. Decoration.
어쨌든 이렇게 선택을 하면 되겠죠. Ana shu usulda tanlashingiz mumkin ekan. 자, 근데 한글이 되는 사람인 경우에는 한글 키보드에서 한글을 입력을 하면 돼요. 한글을 입력을 하고 Agar kim kalish yozadigan kompyuter bo'lgan bo'lsa, kalishchalar yozishingiz ham mumkin bo'ladi. 기억이라고 하는 거 한 글자를 누르고 Kalishcha yozib olganimizdan keyin 그다음에 한국 타자기에는 한국 키보드에는 한자라고 되어 있는 키보드가 있어요. va kalishcha demak klaviaturada hanja degan tugmasi bo'ladi. 여러분들이 학교에 와서 여러분 키보드를 한번 보세요. Kelganinglarda, universitetga kelganinglarda bir qator ko'ringlar klaviaturani. 그래서 한자라는 것을 누르면은 Hanja degan tugmani bosadigan bo'lsak, 기호를 특수 기호를 입력할 수 있게 돼 있어요. o'sha holda demak maxsus belgilarni kiritishingiz mumkin bo'ladi. 아니면은 한자가 없는 곳에서는 오른쪽 컨트롤 키를 누르면은 돼요. yoki bo'lmasa agar hanja tugmasi bo'lmagan holatda o'ng tomondagi kontrol tugmasi bilan ham shunday belgilarni kiritish mumkin. 문제는 지금 한글이 입력이 안 된다라는 Bu 거죠. yerda demak muammo shundaki, bizda kompyuterimizda kalishcha kiritish mumkin emas ekan. 그래서 그것을 통해서 특수 기호들을 입력을 할 수가 Mana shu 있어요. usulda demak maxsus belgilarni kiritish mumkin. 연속되는 데이터들 한번 입력해 볼까요? Bu yerda ketma-ket datalarni kiritib ko'ramiz. 자, 여러분들한테 보내준 예제 파일 1번을 열어보죠. Ana endi o'zingizlarga yuborilgan namuna faylni birinchisini ochamiz. 자, 여기 시트 1번으로 가보세요. Birinchi sahifa, birinchi sheetga o'tamiz. 시트 1번에서 A4에다가 여기가 A4죠. Bu yerda demak sheet 1dagi A4 katakchasiga A4에다가 1을 입력을 하세요. bir raqamni kiritamiz. 자, 1을 입력을 하고 그 다음에 A4에서 마우스 오른쪽 다시 오른쪽 밑에 부분 여기다가 마우스를 갖다 대니까 모양이 바뀌었어요. Ana endi ana o'sha A4 katakchani demak katakchani pastki o'ng tomoniga borgan bo'lsak, sichqoncha bilan sichqonchamizning ko'rinishi o'zgardi. 자, 얘를 이렇게 잡고 드래그를 하니까 자동으로 1이 채워졌죠. Ana endi uni belgilagan holatda pastga tortadigan bo'lsa, drag qiladigan bo'lsak, hammasiga kiritildi ma'lumotlar. 근데 우리가 입력하려고 하는 것은 1, 1, 1, 1이 아니겠죠, 당연히. Lekin biz bu yerda 1 kiritmoqchi emas edik, albatta. 우리가 하려고 하는 것은 1, 2, 3, 4, 5, 6 이렇게 되어야겠죠. Biz bu yerda 1, 2, 3, 4, 5 qilib kiritmoqchi edik. 그래서 여기 생긴 얘를 잡고 갖다 대면은 Va hozir paydo bo'lgan mana bu tugmani bosadigan bo'lsak, 여기서 연속 자동 채우기 연속 데이터 채우기 demak avtomatik to'ldirish dastasi paydo bo'ladi. 그게 뭔가? 네. 이거? Ne, ko'rmoqda. 얘를 클릭하니까는 1, 2, 3, 4, 5, 6 이렇게 자동으로 채워졌죠. Demak zaполнительni avtofilni bosadigan bo'lsak, demak 1, 2, 3, 4, 5, 6 qilib o'zgarib qoldi. 자, 여기에다가는 브랜치 위크라고 써볼까요? Bu yerga birinchi hafta, birinchi week deb yozdik, first week deb. 브랜치 하프타. Birinchi hafta. 브랜치 하프타라고 하고 또 역시 마우스를 이렇게 갖다 대니까 Va sichqonchani olib borsak, 바뀌었어요 지금. o'zgardi holati. 얘를 아이 잘못됐다. Aytaman. 다시 Mana shu usulda 잘못 나왔죠. demak drag qilib tortdik. 얘는 이렇게 나오면 안 되고 Bunday chiqmasa kerak bizga. 어디 갔어? 얘? 아닌데? 이게 지금 위크를 인식을 못하는가 보다. Bu yerda week degan so'zni tanimayapti. Bizni programmamiz. 러시아어로 위크가 뭔가? Rossiyaning 좀 힘들어요. 그래서 저도 week는 nedelya인데 좀 hafta. 하프타로 하면 될까? hafta. 우즈베크를 모를 텐데 얘가 예. 모르죠. 예. 같아요.
자, 지금 영어와 러시아어 때문에 이게 바뀌질 않는 것 같아요. Bu yerda rus tili bilan ingliz tili demak o'zaro tushunmaganligi uchun bu o'zgarmay qolyapti bu yerda. Birinchi hafta, ikkinchi hafta bo'lib. 그래서 원래는 여기서 이렇게 해주면은 1, 2, 3, 4 위크로 도른체 하프타 이렇게 바뀌어야 돼요. Demak, odatda aslida mana shu usulda belgilab olganimizdan keyin tortganimizda birinchi hafta, ikkinchi hafta bo'lib first week, second week qilib o'zgarish kerak edi. 이렇게 바뀌어야 돼요, Mana shu 원래는. usulda o'zgarish kerak edi. 자, 그리고 아까 여기에서 우리가 연속 데이터로 입력을 했는데 원래 얘네들은 이렇게 해도 바뀌어야 돼요. Demak, mana shu usulda ham o'zgartirish mumkin bo'ladi. Sal avval sizlar bilan ko'rganimizdan boshqa usulda. 자, 1과 2 두 개를 선택을 했어요. Bir bilan ikkini belgilab oldikda 그리고 얘를 va uni 드래그를 해주면은 direkt qiladigan bo'lsak, 이렇게 자동으로 바뀌었죠. avtomatik ravishda o'zgarib qolishi kerak bo'ladi. 그래서 원래는 1, 3, 5를 입력을 하면은 Agar 1, 3, 5ni kiritadigan bo'lsak 이런 식으로 나와줘야 돼요. va direkt qiladigan bo'lsak mana shu usulda paydo bo'lishi kerak bo'ladi. 2, 4 다음 뭐 나와야 돼요? Yoki 2 bilan 4ni yozib turib 그렇죠. tortadigan bo'lsak juft sonlar ko'payadi. 이렇게 나오면은 제대로 된 거예요. Mana shu usulda davom ettiramiz. 이번에는 A3 시트 3으로 가볼까요? Endi demak keyingi ketib boramiz. 3-sahifaga. 자, 다시 시트 2로 가죠. 시트 2로. Ikkinchi sahifaga o'tdik. Ikkinchi sheet 2ga. 아니네. 뭐지? 왜지? 시트 3으로 가죠. Demak, yana sheet 3ga qaytdik. 시트 3에서 A1에서부터 Bu yerda A1 ketakchadan boshlab D3까지 드래그를 했어요. 3gacha drag qilib tortdik. 자, 여기다가 네, same word라고 입력을 Va 해보죠. bu yerga same word deb yozdik. 자, 여기서 엔터를 치는데 컨트롤을 누르고 엔터를 쳐요. Va bu yerda controlni bosgan holatda enterni bosamiz. 자, 컨트롤하고 엔터를 누르니까는 전체에 다 똑같은 글자들이 써졌죠. Bu yerda control bilan enterni bosganimizda har bir katakka bir xil ma'lumot kiritilib yozildi. 이번에는 여러 시트에다가 같은 것들을 해볼까요? Endi bir necha sahifalarga bir xil data kiritishni ko'ramiz. 자, 시트를 추가를 해볼 거예요. Qo'shimcha sahifalar, sheetlar qo'shyapmiz. 자, 두 개를 Ikkita 추가시켰어요. qo'shdik sahifa. 여기에다가 시트 3을 클릭을 해보세요. Bu yerda sheet 3ni bosyapmiz 그 다음에 컨트롤을 누르고 va controlni bosgan holatda 여기 새로 만들어진 시트 yangi tayyorlagan sheetlarimizni 1과 2까지 선택을 했죠. 1 va 2ni bosdik. 자, 우리는 시트 3에서 여기 연속되어 있는 거 3개를 선택을 했어요. Va biz ketma-ket bo'lgan 3tasini tanlab oldik. 연속되어 있는 거 선택하는 방법은 뭐였죠? Demak, ketma-ket bo'lgan bo'lsa qaysi bilan belgilardik? 자, Shift였죠. Shift edi. Shift를 누르고 클릭을 해주니까 3개가 연속으로 선택이 Shiftni 됐죠. bosganimizda uchalasi ham tanlanib qoldi. 자, 여기에서 A열 머리글에서 D열 머리글까지 마우스 오른쪽을 이만큼을 드래그를 해보죠. Mana shu qismini belgilab olamiz drag qilib 드래그 한 다음에 마우스 오른쪽 클릭 va meshkamizni o'ng tugmasi bosamiz. 열 너비예요. Bu yerda demak ustunlarning kengligi 여기에다가 20으로 해볼까요? 20 deb yozyapmiz bu yerga. 자, 20으로 해서 열 너비를 조정을 했어요. 20 qilib belgilab oldik ustunlarning kengligini.
그런 다음에 시트 3 현재 여기 셀에다가 Va bu yerdagi sheet 3da C6 S6 katakchasiga 여기에다가 many sheet이라고 써보죠. many sheet deb yozdik. 자, 여기서 1번이나 2번을 지금 현재까지 얘네들 3개가 선택이 되어 있는 상태예요. Hozir biz bajarayotgan paytimizda uchalasi tanlanib bajaryapmiz. 자, 얘네들을 해제를 하려면은 1번이나 2번 다른 데를 클릭을 해주거나 Bu yerdan chiqmoqchi bo'lgan bo'lsak, boshqa joyni bosishimiz mumkin yoki 여기서 해제가 어디 있나? kecha sakche라는 겁니까? 아니, 이거 지금 여기 여러 개 선택되어 있는 거 해제. 이거 마지막에 있는 거예요. 아, 그러네요. 맨 마지막에 있는 거 눌러주면 돼요. oxiridagisini bossak, demak bekor bo'ladi to'planishi. 자, 그러니까는 우리는 지금 아까 시트 3에다가 입력을 했죠. Hozir biz 3-chi sahifaga kiritgan ma'lumotlarni 시트 3에서 열 너비를 20으로 하고 va ustidan keyin 20 qildik. 그리고 C6에다가 매니 시트라고 썼어요. Va S6 katakchasiga many sheet deb yozgan edik. 그런데 새로 만들어진 시트를 보면은 Ana 이렇게 endi yangi tayyorlangan sahifamizga kirgan bo'lsak, C6에다가 매니 시트가 써졌고 여기도 또 만들어졌죠. bu yerda ham S6ga many sheet deb yozildi. 그래서 여러분들이 어떤 동일한 똑같은 양식을 여러 장을 만들 때 여러 개를 지정을 해놓고 만들어 놓으면 한 번에 다 만들어지겠죠. Demak, siz agarda bir xil ma'lumotlarni bir necha sahifada kiritmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, mana shu usulda kiritishingiz mumkin bo'ladi. 이것도 잘 활용하면은 여러분들이 다른 사람보다 훨씬 더 빠른 작업을 할 수가 있어요. Demak, mana shu usullarni o'rganib olganingizda siz qolganlardan ko'ra tezroq ishlashingiz mumkin bo'ladi. 자, 다시 시트 1로 가볼까요? Yana qaytib sheet 1 birinchi sahifaga o'tamiz. 이번에는 뭐를 해볼까요? 자, 여기에다가 many rows라고 입력을 해볼까요? Bu yerga many rows deb yozdik. 근데 지금 여기 우리는 셀로 되어 있다 보니까 이게 한 줄밖에 표시가 안 되죠. Bu yerda katakcha bo'lganligi uchun bir qatordan boshqa bo'lmayapti. 근데 엑셀에서도 두 줄, 세 줄로 입력이 가능해요. Lekin Excelda ham ikki qator, uch qator qilib yozish mumkin bo'ladi. Alt 키를 누르고 Alt tugmasi bosgan holatda 엔터를 눌러줘요. Enterni bosamiz. 자, Alt하고 엔터를 눌러주니까 Alt bilan Enterni bosganimizda 지금 현재 12열에서 13열로 내려가지 않았어요. hozir 12-chi demak qatordan 13-qatorga o'tib ketmadi. 아, 행이죠, 행. 12행에서 13행으로 12dan 13-chi qatorga o'tmadi. 내려가지 않았고 지금 12행이 두 줄로 작업이 되는 거예요. Demak 12-chi qatorimiz ikkita qatorga o'zgardi xolos. 그리고 그냥 엔터를 쳤어요. Va Enterni bosdik. 그랬더니 12행이 커지면서 두 줄로 표시가 됐죠. Va buning natijasida 12-chi qatorimiz ikki qator bo'lib kengaydi. 그래서 Alt, Enter 키를 누르면은 두 줄, 세 줄, 네 줄, 다섯 줄도 입력할 수 있다라는 거죠. Demak Alt Enterni bosgan holatda bir necha qatorlarni kiritishingiz mumkin bo'ladi. 시트 이름을 바꿔보죠, 얘를. Ana endi sheetimizni, sahifamizni nomini o'zgartirib ko'ramiz. 자, 시트 1에다가 놓고 마우스를 더블 클릭. Bu yerda sheet 1ning ustiga qo'ygan holda sichqonchamizni 2 marta bosamiz 그러면은 변경할 수 있게 돼 va 있죠. o'zgartirish holatiga keladi. 또는 Yoki bo'lmasa 마우스 오른쪽 누르면은 sichqonchaning o'ng tugmasini bosgan holatda 이름 변경, demak rename deb 리네임 얘를 눌러주면 돼요. mana shuni preminatda qo'ysak bo'ldi. 여기를 간트 차트라고 Bu yerga Gantt chart deb yozyapmiz. Gantt chart 입력을 해보죠. deb yozdik. 입력됐죠? Demak o'zgardi nomi. 이번에 이동해 볼까요, 얘를? Ana endi uni o'zgartirib ko'ramiz joyini. 얘를 잡고 Buni ushlagan holda mishka bilan 얘를 잡고
시트 어디 있어요? 시트 2번과 3번 사이로 이동을 해보죠. Buni hozir sheet 2, ya'ni ikkinchi sahifa va uchinchi sahifani o'rtasiga qo'yamiz. 가운데로 왔죠. Demak, ikkalasini o'rtasida paydo bo'ldi. 또는 Yoki bo'lmasa, 마우스 오른쪽을 누르면은 shuncha o'ng tugmasini bosgan holda, 이동 복사가 있어요. demak, joyini o'zgartirish degani bo'ladi. Demak, u move and copy and move. 얘를 해서 Ana o'shani bosgan holda 2번, sheet 2 ikkinchi sahifa. 3번 앞에죠. Demak, uchinchi sahifani oldida bo'lganligi uchun shuni bosyapmiz. 3번 다음 시트 앞에서 3번 앞에다가 놓겠다라는 거죠. Demak, bu degani uchinchi sahifani oldiga qo'y degani bo'lyapti. 그리고 얘는 지금 카피죠. Bu yerda kopiya. Ne? 우리는 이동을 할 거니까 Biz faqat 카피가 아니고 ko'chirmoqchimiz, xolos. 이렇게 해서 Va OK를 주면 되죠. 그러면은 가운데로 왔어요. va ikkalasini o'rtasiga kelib o'rnadi. 자, 이번에는 얘 색깔을 한번 변경해 볼까요? Endi buni rangini o'zgartirib ko'ramiz. 오른쪽 마우스 클릭, Sichqonchani o'ng tomoniga bosgan holda, 탭 색. demak, katakchani rangini belgilayapmiz. 여기서 표준색에서 Standart ranglar orasidan 노란색 sariq rangni tanlayapmiz. 클릭을 해주니까 색깔이 별로 이쁘진 않네. chiroyli chiqmadi. 이렇게 해서 시트의 탭 색깔을 변경할 수가 Mana shu 있어요. usulda tabni rangini o'zgartirish mumkin bo'ladi. 오늘 또 많은 내용을 하기에는 여러분들이 실습을 해야 하기 때문에 많은 부분을 할 수가 없어요. Biz sizlar bilan ko'p ma'lumotni berib, uni mashq qilishimiz kerak, lekin mashq qila olmagan uchun ma'lumotni ko'paytirmaymiz. 코로나 상황이 끝나면은 파워포인트 얼른 하고 그 다음에 엑셀로 들어갈 거예요. Va koronavirus muammosi tugagandan keyin avval PowerPointni ko'rib chiqamiz va Excelga kiramiz qayta. 자, 여러분들 집에서 연습을 많이 해보고 혹시 컴퓨터가 없으면은 다음 주에 학교에 일찍 나와서 연습을 해보도록 하세요. Kimda imkon bo'ladigan bo'lsa uyda mashq qilib bajaringlar. Agar imkoni bo'lmaganlar kelasi hafta offline bo'lganimizda darsimizga ertaroq kelib mashq qilishlarini so'raymiz. 컴퓨터를 눈으로 봐서는 절대 안 되겠죠. Albatta kompyuterni ko'z bilan ko'rib bajarib bo'lmaydi. 여러분들이 직접 작업을 해보세요. O'zinglar avval qo'l bilan ishlab ko'ringlar albatta. 뒷부분에 가면은 함수가 나오는데 함수 부분이 많은 시간을 차지할 거예요. Orqa qismlarda, prezentatsiyamizning orqa qismlarida funksiyalar, formulalar kiritilgan. Bu ozgina vaqt oladi bizda. 엑셀은 함수 부분이 가장 중요한 부분이에요. Demak, Excelda eng muhim qismi bu funksiyalar va formulalar qismi bo'ladi. 함수를 많이 알고 있는 사람이 많은 일들을 할 수가 있어요. Formulalarni qancha ko'p bilgan odam shunchalik ko'p ishni bajarishi mumkin bo'ladi. 그래서 여러분들한테 PPT 자료는 보내줄 거니까는 그걸 보고 쉬는 시간이든지 언제든지 해서 연습을 충분히 하도록 하세요. Sizlarga PPT fayl yuboriladi va bo'sh vaqtinglarda bundan shug'ullanib mashq qilib ko'ringlar. 꼭 배운 것만 하는 것이 아니라 배우지 않았어도 PPT 보면은 충분히 여러분들이 할 수 있도록 되어 있으니까 그대로 입력을 해보세요. Va albatta PPT fayllarda sizlarga berilgan ma'lumotlar kerakli ma'lumotlar berilganligi uchun hammasini bajarib ko'rishinglar foydali bo'ladi. 그리고 예제 파일도 여러분들한테 예제 연습용 파일을 보내줄 거니까는 그걸로 또 연습을 해보도록 하세요. Va albatta sizlarga namuna fayl yuboramiz. Namuna fayl sizlar mashq qilishlar uchun, bajarib ko'rishlar uchun beriladi. Uni ham bajarib ko'ringlar. 자, 여러분 건강하게 있다가 다음 주에 만나도록 하죠. Sizlar bilan kelasi hafta sihat salomatlik ko'rishamiz deb umid qilamiz.